Assalamu alaikum YouTube ko'ruvchilar, hurmatli mekendeshlar. Bugun kuniga jekşembe 14-mart. Hozir biz Soquluq mol bozorindamiz. Qo'ylar joqdamiz. Ikkinchi chiqarilish. O qo'y kimniki ekan? Olib qo'ydim, olib chapqula deysiz, bo'ldi bu. Hech kim chiqarmadi. Qanchaga ketdi? 11 mingga berib aytadi. Berib aytadi. Cho'ng ekanda, semiz ekan, ha? 11,5 mingga berib aytadi. 11,5 ming. Super çekten gene. Bozor olami degan. Nega? Yaxshi. Chorva qo'ylar qanchadan bular? Chorva qo'y 9 ming. 9 ming. Siznikichi aka? Qanchadan so'radi? Bo'z qo'ylar. Bo'z qo'ylar. 12,5 ming bo'ladi. Qanchadan? 12,5. Ondan 11dan berib Ma'qul, yaxshi sotib olamiz. Qanchadan bular aka? 14 ming. Biraz oldu. Ne oldu? Kimlik oldu? Qo'y. 14 ming. Qara qo'ylar. Ol 23 ming, ha? Bo'z bu? Bo'z. Bo'z semiz qo'y ekan. Cho'ng. Assalomu alaykum. Qanchadan qo'zlar? Qaysi mo'var, например? 6,5 ming, ha? O qo'ydim, qo'zisi bormi, yo'qmi? Qancha bu qo'ydim o'zi? 14 ming so'm. Sir bo'lsa aytib qo'yish, qancha bo'ldi ekan shu? 10,5 ming so'm, ha? Assalomu alaykum. Qancha bu cho'ng qo'chqor? 40 ming so'm, ha? Qancha tish bu? 6 tish. Bozor baho berdi-ku. Qanchaga so'radi? 30 mingga bermadingiz. Aha. Cho'ng ekan bu. Chorva qo'ylar. Qancha shef bu? Qancha so'radasiz? 11 ming so'm. Qarangizlar. O'zini chorva qo'ylar. Buna. Assalomu alaykum aqsa. Qanchadan so'radasiz? 8 ming. Tish chiqarilgan bular, ha? O'zi qo'y o'xshaydi. Alloh qo'z ekan. Bu qancha qarasi? 14 ming so'm. Voy, 14 ming so'm. Tak, sariq qo'zlar ekan bor. Qanchadan? Qancha bosh var berdi? Qancha so'ratasiz? 14'ten 13 baş. Araşan parodas. 14'ten 13 bosh Araşan parodas. Qanaydasiz? 2 qoro. Bular bardigi shunday birday, ha? Stanoktan çıkan da bular. Stanokdan chiqqan, ha. Qaysi qanchasi erkak urg'achi degan? Erkek bo'lmaydi. Urg'achi to'ka. Tok urg'ach. Qancha so'rayapsiz? 14. 14 ming. Bozor baho berdi, berelek bular. Berib atacak. Qanchadan bermadingiz bularni? 12,5'dan berdim. 12,5dan bermadingiz, ha? Dog'i bormi? Qayerda turasiz? Nijniy Chuysk ayilida. Telefon nomeringizni aytingiz endi. Şef. Ha. Qarangizlar. Var, üstü qor bo'lib o'qta oladi. Siz boshqa chaynab. 0706 927 942 Uşul nomerga çalsаңыздар болады. Uşul qo'yni yeysiz. Dag'i bor deydi, shunday qizil qo'ylar. Qo'zilar ekan bular. Da uyda qo'chqor var, qo'y var, qanday? Или alarda stanokdan chiqqan birday. Var. Çoğun kichkinasi var. Ha. Yaxshi, yaxshi. Ma'qul aka, yaxshi sotib olamiz. Assalomu alaykum. Qanchadan bular? Qo'chqorlar, 20 ming so'm. 3 yosh qo'chqorlar. 10 qo'y bu.
var. Uçma. 20 mingden semiz. Aka özün çarba koyulur. Qancha aka bu? 15. Kozulu koy ha? 15 ming so'm. 13-18. Kozulu koylar qancha bu? 15 sen. 15 tane ha? Özün çarba koylar ekan ha? Ha qaracha. Ara jigirmek. Qo'zi menen. Ha, qo'sim. Qo'zi menen 22. Qancha tish bor? Yaşlı. Yaşlı. Yaxshi. Bu dish 4 tish, 2 tish. Arasında uloq da ajrat qo'y. Ular qancha aka Qo'chqorga deymi? Qanchasi? 17 ming so'mdan. Tish chiqardi ular? Yo'q. Tish sayelaga. Qo'zi Qo'chqorlar. Siz qancha sotasiz aka? 11 de otan. 11 ming so'm. 2 oy, 3 oy, 3,5 ay. 3,5 oylik. Tartıver mendere tartıver. Kork koyla tartıp koy. Yo'q, qo'zimizni tartayın da mana aka. Mendere tartıp koy. Mana aka. Geliyor tarttırmaydı bu. O, tartırmay. Kayseme bul kanal. Bazar alam degan. Qancha oldi aka? 50 mingga. Urg'och qo'najin. Bugun chiqat. Geçinde. Kechindi. Aka, qo'zi qancha sizga? 6500. 6,5 ming. Yaxshi. Geçinde çıkardı. O, Yine iyilik. rahmat. Tak qo'y bozorining o'rtasiga keldik. Qanchadan bo'ldi aka bular? Sevicanın sonu. Ha, sotasiz ha? Yaxshi. Assalomu alaykum. Qo'zli qo'y qancha? 17 de otam. 17 ming so'm. Egiz qo'zi ha? Egiz qo'zi. Qancha tish ekan qo'y? To'qti. Ha, yaxshi. 17 ming so'm. Ular kimniki ekan? Sasatlarniki. YouTube O, YouTube. Mendele başta at koyarım, at koyarım. Aka qancha qo'y? Koy 25. 25 ming so'm so'rayapsiz ha? Kisar. Kisar. Bo'z bu, bo'z emas. Kozu bu. Qo'zi? Onu kaçar koyarlar. Hem koyarlar. Bunu cigiti. Jigiti qancha? Bu kadar 25 ming so'm. Uzun qo'chqor ekan bu. Jetay 15 gün oldu bu. Jetay 15 ming. Qancha so'm so'rayapsiz? 25 lira. 25 ming so'm. So'radi bozor. Qancha? Turada pazar. Yaxshi sotib olingizlar. Tak, kozulu qo'ylar. Aka qancha kozulu qo'y? Kozu koy 23. 23. İki kozu. 2 kozmi ha? Shunda 3 oy 23 ming ha? Aha. Qancha qalasiz? Yaxshi, men YouTube'ga chiqardim. Assalomu alaykum aka. Qanchadan bular? Qo'y tuv bosib tur. Voy qush. Tak, neleri yo'q. Qanchadan bo'ldi bular? 7,5dan qo'zilar ekan ha? Urg'ochidan. Aka qancha bu? 7,5'dan oldu. 7,5dan aldınız ha? 7,5 ming so'mdan qo'ylar. Bobik turadi, bobik. Torpoq qancha oldi aka? 35 ming so'm. Assalomu alaykum. Qancha ekan? Bu polkrovka. Polukrovka. Bit aldım. Qanchadan so'rayapsiz? 2,15. 2,15. Uloq o'xshaydi, echki. Urg'ochi. Bo'z. Voy. Echkilar. Yaxshi. O kimniki ekan? Ikki tasqo'ylar turibdi, yo'qa.
Тақсыр қаншадан болды бұлар? 6,5-дан сұрап атасыз ба? Жа алдыңыз ба? Бұлар қаншадан ба екен, қозылар? 6-дан. Қойларча? 10 мыңдан. Сіз қаншадан сұрап атасыз ба екен? 9'dan берем. 9 мыңдан. Базар бағасы. Жақсы. Құрметті достар, базар бағасы түсіп тұр. Мен açık айтқанға болады. Түшкен. Сен аларсың. Ассалаумағалейкум. Чоң қой қанша екен бұл? 23 мың сом. Байке қанша алды? Алдыңыз ба? Қаншадан алдыңыз? Қайсынысын? О, қой. 7. Нарық қозыларша. Қозылар білбеймін. Сіздік емес пе? YouTube'ға. 20 қанша дедіңіз? 23 мың сом. Қанша тиш бұл? Боз ұқсайды, а? Doğru, жоқ. Төгірік. Төгіліп қалған. Аха, семіз екен анда. Afgan. Afgan? Оқшау екен да, чоң, а? Бұларша? 11 жарымда. Қошқарлар. Қошқарлар 11,5-дан өзін. Білбеймін кімдік. Eski 4 жарым. Ассалаумағалейкум. Алейкум ассалам. Қойлар қанша бұл енді? Uzun қойлар. Ekona 43 lira otam. Екеуіне 43 мың сом. Арашан мы, же Гисар? Gisar. Гисарлар. Қанша тиштер бұлар әп? 4 diş. 4 dişten öttü biri moğol. Boz. Боз, а? Мұнысша? Bu 4 diş. Kısır bu. Қысыр 4 тиш. Олар жүнін албаса да өзі түшет о деймін, да? Çöt. Уже moğol da çöt. Жақсы. О, қойыптар да. Охо, мына чоң қойлар. Boz ekodan geç boz. Кеч боз ет. Қаншадан байка бұлар? 30'dan. 30 мың сомдан. Қанша тиш? 4 diş oldu. 4 тиш. Қараңыздар. 89 diş. Бойы ба? Бойы 89. 4 тиш қойлар. Жақсы. Базар баға берді бұларға? Valla 25'ten beri odadı. Бербедіңіз. Базар баға 25'ten беріп тұр. Мәке. Телефон номерді айтасыз ба? 702 0702 62 18 62 18 73. Ошо номерге чалсаңыздар болот. Сізде дағы бар а сатқылық? Var. Ушундай қойларға қызыққандар чалсаңыздар болот, дағы бар. Бир дағы бар а? Жақсы, мынау ээси бир. Эми чарба қойларды сұрайықшы, чарба. Қанша бұл? Қозылу қой бұл? Жо бұл? Өкөтен қошқар. Қаншадан сұрады? 8,5 мың, 6,5 мың. Бұларша? Сенге емес бе? Аха. Екі еташыл жины оттырлар қақ кетеді кенен. Жақсы. Мұнаке өзінің чарба қойлар. Қаншадан бұлар? 8 мыңнан, а? Қозылар ұшайта бұлар, а? Еркек ұрғашы? Аралаш. Боста бар екен, еркек ұрғашысы 8 мыңнан подряд, а? 7,5-дан берем дейді. Базар баға берді бұларға? Берді. Берелек. Базардың бағасы түшіп тұр. Қараңыздар. Ассалаумағалейкум. Қозылар қаншадан байке бұлар? Қандайсыз? 8,5. Жақсыз ба? Қанша баш қозы бұл? Қанша айлық? 2 ay, 3 ay. 2 ай, 3 айлық. 9'dan Қозылар. 8,5'dan. 9 мың, 8,5. Базар аламы? Ha pazar alalım. Alda urgaçı Жақсы. Так, алдыңыз бұл шеф бұларды? Yok satam. Қаншадан болады? Чарба қойлар екен, а? 13, 10, 15. Семіз.
Qancha qo'zg'u qo'y? 20 ming so'm. Assalomu alaykum. Semiz qo'y qancha ekan bu? 20 so'm. 2 tish qo'ydi, necha tish? O 2 tish, 2 tish. 2 tish. Bo'z bu. O'z qurimizda. 20 ming ha? Qancha bozor baho berdi-yu bu? Qancha so'radi? 17 ga berib edingiz ha? Yaxshi ekan. Oqsoqol qancha ekan? Ho. Qancha ekan bu qo'y? Bu qo'yga qancha o'tasan? Assalomu alaykum. 15 ming. Qancha oldi ekan bu? 10 ming so'm. Qancha tish bu? To'g'rak. Bo'z o'xshaydi. To'g'rak tish bo'z qo'y. Qarangizlar, mollar kimniki ekan? Ey, Ваши, да, этот? Почем? Вот этот кастрат, да, вот этот? Вот этот. 20 ming so'rab tur, buchma. А это бараны? Она котная, 22. Bo'z, 22 ming. 13 11 прошу и 9,5 прошу. Qaraga 11, yo'q 9,5. Qo'zg'u qo'yga 16 so'rab tur. 25? 20 ming. Qo'chqora. Naka. 11 ming. 9 ming. Qo'zg'u qo'yga 16 ming. Так. Shuni men videomizni zintiqtaymiz. Soqiliq mol bozorida. Ko'rishguncha omon turingizlar.